Meni insofga chaqirmang. Xo'pmi? Qanday yashashni o'zim bilaman. Ha? Kelishdik a? Gunohim bormi, yo'qmi, qiyomatda ma'lum bo'ladi. Shuning siz kimsiz o'zi? To'rttagina surani ko'z yumib yodlab beradigan xo'rvachchasiz. Xudo emassiz. Tuhmat qilayotgan bo'lsam, Kalomulloh ursin. Uradiyam. Kerak bo'lsa uradiyam. Qo'lga iz borligini bilganimda, xo'p, meni pullarim harom ekan. Siz Volgani qaysi halol pulga oldingiz deb so'rardim. Ha? Meni otam. Otangizni yaxshi bilaman. Andijonda mashhur telpak furush. Telpak furushlarni nayrangini ham yaxshi bilaman. Shuning uchun halollik haqida boshqalar gapirsa ham, san.